Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Mana kechagi boshlagan katta yo'limizni ustun ham bo'ldi. Shoxlari, gradusnolari bir 20 minutdan o'tdi yaqqanimizga 55 gradus уже. Avtomat yo'l bu ham ko'mir tanlamaydi. Yonishlari juda a'lo. 300 kvadratga mo'ljallangan katta yo'l, lekin biz 100 kvadratga qo'ydik. Uni bemalol keyin yana qo'shishlari mumkin. Hozir bir pastasida radiatorlarimiz, to'pliqlarimiz sirab boshladi isishda. Suvlar keldi. Bu yerga pogrужной termostat qo'yib berdik. To'pliqga 40 gradusga chiqqanda o'chadi. Necha gradusga qo'yganda biz o'shanga qo'yib o'chib yonaveradi. Mana radiatorlarga daxli yo'q.